O'shangacha indamay yuraman deb to'yingga boraman. Mana Ibrohim qovuni yotibdi. Ibrohim, qani qovun? Mana qovun. Qo'lingga o'sha akangni ko'rsatsan. Otang, dadang, otang ko'rsatsin. Aka ko'z qo'ydik. Mana qovundir. Erkak bitib qovun yeydi der. Yillar to'ldiradi umr daftarin bu. O'zbekistonda yangi yil kutyapmiz mana, Ibrohim. Ha. Mana yangi yilni kutib oladi 2026-yilda. Yangi yil bu aytilmagan qo'shiq. Bir qara, 2026-yil yerda o'tadi, 22 yoshga 2046-yil yashadi. Tushundingmi? 46. 20 yildan 45dan o'tgandan keyin uylanadi, uylanadi. O'shanga boramiz, o'shanga boramiz. Ya bu 30ga kiradi, 30ga kiradi. Ko'p uylanib qo'yma.